Salom, ismim Husnora. Kerak emas sizga. Doim sizga yoqadigan gaplarni emas, balki achchiq bo'lsa ham sizga foyda keltirishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar bilan Haqinus psixologiya kanalimga xush kelibsiz. Agar sizga meni munosabatim, muomalam yoqmasa va siz doimiy oddiy, oson yechimlar bilan o'zingizni aldab qo'yib, muammoni asl ildizdan qochishga o'rgangan bo'lsangiz, iltimos, bu sahifa siz uchun emas. Bu yoqda asab tizimi, muammoni analiz qilish, ildizini topish va o'sha ildizni yechimga yo'naltirish. Shunaqa g'alati fikrlarim, og'riqlarga yechim, shu bilan birgalikda ko'plab foydali ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, psixologiya va asab tizimi haqida mani YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying. Bosh homiy sahifa hayotni yorqin tarafida bo'ling. Hammaga yoqish uchun unutgan o'zingizni qaytarish va u bilan uchrashish imkoni. Любой emotsiyalaringizni ko'tara oladigan qalinlikdagi bloknot varaqlari, shu bilan birgalikda bloknot to'g'ri tutish haqidagi 21 kunlik strategik reja va 21 kun davomida hayotingizni tubdan o'zgartirishi mumkin bo'lgan 21 ta savol bilan sizni kutib turibdi.